Hozirgi kunda sotuvi juda ham zo'r bo'layotgan 6-7 o'rindiqli gibridlardan biri bu Dongfeng 008 bo'ladi. Xudo xohlasa, kecha Instagramimizga qo'yuvdik. Akalarimiz, o'zimizni obunachilar ekan, Xudo xohlasa, narxini ham chiroyli qilib berdik. Сразу ikkalasini birdaniga aka ukalar oldi. Hammamizga shunaqa bir xillarni haydab yurish nasib qilsin. Ichlari оранжевый, bu yoq tarafi ham mana оранжевый. Ikkalasi bir xil model. Ko'ryapsizlar, mashina ancha дерзкий. Hammamizga eng kamida shunaqa mashinalarni bir xil qilib yurish nasib qilsin. Kimga mabodo shunaqa turdagi va shunga o'xshash avtomobillar kerak bo'lsa, bemalol pastda nomerlarga aloqaga chiqinglar. Xudo xohlasa, chiroyli narxda qilib beramiz. Bizani kuzatishda davom etinglar. Hammaga nasib qilsin deganlar bitta layk bosib, obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin. O'zinglarni ehtiyot qilasizlar, salomat bo'lasizlar.